O'zi sakramayman deb keluvdim. Sakrolmayman man dedim. Lekin ko'ndirishdi va sakradim. Dahshat. O'lim bilan hayotni o'rtasida bir soniya, faqatgina bir soniya vaqt borligini his qildim. Va o'lganimizdan keyin narigi dunyoda faqat bitta o'zimiz bo'lamiz. U joyda bizni hech kim qo'limizdan ushlab turmaydi. Hammasi uchun o'zimiz javob beramiz.